Assalomu alaykum bolajonlar. Demak, kim yaxshi rasm chizsa musobaqasi o'ynaymiz. Unda kim zo'r chizadi? Men. Men, men, Men. men. Sen bitta chizguncha men hammasini tugataman. Давай Donaldniki. Yo, Dondonnikimiz. Sen landi o'yin boshlandi. Qani? Qani kim tez chizib bo'ladi? Muslima chizib bo'ldi. Muslima ikkinchisini ham chizib bo'ldi. Men uchinchisini chizdim. Muslima uchinchisini ham chizib bo'ldi. Muslima Nima bu seniki? Ha bo'ldi. Boyagi safar sen ham shunaqa shumlik ishlatganding. Qanaqa? Demak, Muslima nima olasan? Uchtasini olaman. Bittasini olasan. Meni Shumliging uchun. Xayr, bolajonlar.